24 24 yanvar bugun ana kunda dushanba kuni ana vaqtli mol sotildi. Rossiyski birinchi qorim 20 ta sutga berildi. Tug'dirib turgandan keyin 3 kundan keyin o'sha yo'ldoshlar tushgandan keyin olib chiqib ketdi. Mana shu dodamiz oldilar. Qibraydan keldi. Xabar berasizlar, xabar berasiz. Ha, dastavkalar ichida bo'ldi. Ha, bo'ldi. Doda mol ko'rdingiz, boshqa fermalarni ham ko'rdingiz, ha? Ha, ko'rdim, rahmat. Fermalar ko'rib aylanib, narxni olsa shu yerda ma'qul kelgan ekan, shu yerdan oldilar. Bitta chiroyli qilib bitta duo qilib bering, doda. Allohim, topgan yerligimiz baraka bersin. Yomon ko'zlardan balo qazolardan o'zi asrasin. Qotgan ishingizga Allohim o'zi ko'makchi bo'lsin. O'zidan o'zga muhtoj bo'lsin. Amin. Allohu akbar.